Assalomu alaykum. Sizlar bilan Signal 24. Yaqin Sharqda vaziyat yana keskinlashmoqda. AQSh rasmiylari Eronni Hormuz bo'g'ozida tijorat kemasiga dron hujumi uyushtirganlikda aybladi. Bu hodisa AQSh va Eron o'rtasidagi mo'rt sulhni xavf ostiga qo'ydi. Hodisa Oman qirg'oqlari yaqinidagi strategik ahamiyatga ega Hormuz bo'g'ozida sodir bo'lgan. AQSh ma'lumotlariga ko'ra, Eron kamida 4 ta hujumchi dron uchirgan. 3 tasi urib tushirilgan, bittasi yuk kemasiga tekkan. Zarba kema boshqaruv qismi bridjiga tekkan. Yaxshiyamki dastlabki ma'lumotlarda halok bo'lganlar yo'q. Hormuz oddiy dengiz yo'li emas, dunyo neft tashishining qariyb 20% shu bo'g'oz orqali o'tadi. Shu sabab bu yerda har qanday hujum butun dunyo bozoriga ta'sir qiladi. AQSh prezidenti Donald Tramp bu hujumni sulh kelishuvining ahmoqona buzilishi deb atagan. Eron rasmiylari esa to'liq hujumni tan olmadi, ammo bir narsani qat'iy aytdi. Hormuz orqali o'tadigan kemalar Eron belgilangan yo'nalishdan yurishlari kerak. Tehron hatto ayrim tankerlarni orqaga qaytargani aytilmoqda. Eron ruxsatsiz yo'nalish xavfli deya ogohlantirdi. Bu bilan birga AQSh va Eron o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri aloqa liniyasi ochilgani haqida ham xabar chiqdi. Maqsad urush chiqib ketishini oldini olish. Xulosa qilib aytganda, hozircha katta raketa hujumi yo'q, AQSh javob zarbasi yo'q, lekin vaziyat juda nozik. Agar yana bitta hujum bo'lsa, AQShning harbiy javobi ehtimoli oshadi.